Uchun iloji boricha balki muskuliga qattiq uraman, muskuli bilan o'ynashaman, lekin ko'ngli bilan o'ynasha olmayman odam. Ko'ngil bir xil aziyat chekadi, bir xil og'riydi. O'zi bilan o'ynash, ko'ngli bilan o'ynashmagin deyman. Qiz bola bilan yuradiyu bolalar. Да, да. Ko'ngli bilan o'ynashma. Ko'ngli bilan o'ynash nima degani? Sani olaman, обязательно uylanaman, oyijon bo'lib qoladi, onang san jinnimisan deyman. Oyijon yaxshi biladi deydi. Oy, nimaga oyijon deysan, uylanasanmi desam, yo'q. Nima qilasan uni ishontirib deyman. Og'riydi-yu, ertaga qattiq og'riydi-da u qiz, balkim suitsid qilishi mumkin. Butun umr erkaklardan ko'ngli qoladi. Shunaqa. Uchun iloji boricha balki muskuliga qattiq uraman, muskuli bilan o'ynashaman, lekin ko'ngli bilan o'ynasha olmayman odam. Ko'ngil bir xil aziyat chekadi, bir xil og'riydi. O'zi bilan o'ynash, ko'ngli bilan o'ynashmagin deyman. Qiz bola bilan yuradiyu bolalar. Да, да. Ko'ngli bilan o'ynashma. Ko'ngli bilan o'ynash nima degani? Sani olaman, обязательно uylanaman, oyijon bo'lib qoladi, onang san jinnimisan deyman. Oyijon yaxshi biladi deydi. Oy, nimaga oyijon deysan, uylanasanmi desam, yo'q. Nima qilasan uni ishontirib deyman. Og'riydi-yu, ertaga qattiq og'riydi-da u qiz, balkim suitsid qilishi mumkin. Butun umr erkaklardan ko'ngli qoladi. Shunaqa.